siz endi rezultat ko'rsatmasangiz bizga qiyin bo'ladi baribir. Katta kollektivda bozorga kirishni plan qilyapmiz. Chunki ishlab chiqarish bu. Bu tugadi degani emas, asosan endi boshlandi. O'qishni bitirib ketganingizdan keyin bo'ldi mana. Moskvaga yo'l olamiz. Moskvaga. Assalomu alaykum hammaga. Sof akademiyani muxlislari, kuzatuvchilari, o'quvchilari va bo'lajak biznesmenlar. Xudo xolasa biz pastda biznes klassda o'qigan o'quvchilarimizga xudo xolasa sertifikatlarni topshirish arafasida turibmiz. Topshirishdan oldin 1-2 og'iz fikrlarni bilamiz i o'qishni tugatishda mana batamom xudo xolasa tugatish, lekin bu tugadi degani emas, asosan endi boshlandi. Bizni oldimizga hozir pastda bir oy qatnashgan bo'lsa, endi bu yog'iga bemalol eshigimiz ochiq. Qachongacha kim bo'lsa ham, ya'ni bizda o'qimagan Azon Valbersda shug'ullanib yuribdi, qanaqadir savdosidan qoniqmayotgan insonlar bemalol kelishi mumkin. Eshigimiz ochiq o'zbek, qirg'iz, tojik auditoriyasiga. Xo'p, Sof akademiya, xo'p, akalarimiz mana o'qishni tugatishdi. Endi o'qishni tugatishgandan keyin sertifikatni topshiramiz. Endi nima qilmoqchisiz? Endi bundan avval o'qidingiz. Endi o'qishlar tugadi. Nima oldingiz? Endi siz nima qilmoqchisiz? Darslar qanaqa bo'ldi? Siz qanaqa yana davom ettirmoqchisiz o'qishni? Mana o'qishdan oldin bitta chiqardi, sizni chiqardik aka. Siz endi rezultat ko'rsatmasangiz bizga qiyin bo'ladi baribir. Albatta bo'ladi inshaalloh. Bir chiqardik bosh o'qishdan oldin bizni holatingiz. Mana endi bozorga bir chiqdik aka. O'zi ko'pchilik ko'rdi, sizni mana o'quvchilar kelib, sizni mana ko'rganman deyapti-da, taniyapti. Endi rezultat bilan chiqmasak ham bo'lmadi. Uchinchisida endi bomba rezultat bilan chiqishimiz kerak aka. O'zingiz sohangiz, endi sizni sohangizni gaplashaveramiz, ya'ni sizni tovarlaringizni hech kim qo'ya olmaydi, pastda hech kim qo'ya olmaydi. Xo'p, sizda qanaqa bo'lyapti ishlar? Assalomu alaykum. Sof akademiyani muxlislari. Xudo xolasa biz mana o'qishimiz tugadi. Bir oy deyarli bir oy o'qidik. Tugadi degani endi qanday? Уже biz idea bilan chiqdik. Bu haqiqatan Ozonda, marketplace'da, ne to'liq Ozon, Avito'da qanday qilib tovar oldi sotdilarini biz o'ylamagan darajada yo'llarini o'rgandik-da. Haqiqatan bu realni fishkalarini o'rgandik, realni bor narsa ekan. Misol uchun menda Xudo xolasa tovar tayyorlayapman, men o'zim ishlab chiqarib tayyorlayapman. Birinchisini. Lekin bu bilan to'xtab qolish plan yo'q. Xudo xolasa do'stim bilan Moskvaga ham borib, beyd bozorlarini aylandik. Qaysi tovarni qaysi darajada qachon sotish, qanday sotish, hamma strategiyalarni o'rgandik. Haqiqatan realni bor narsa. Endi pul vlajit qilishga ham tayyormiz. Hozir boshlayotgan o'zim ish aytayotgan boshlayotgan ishim ham Xudo xolasa zo'r bo'ladi. Katta kollektivda bozorga kirishni plan qilyapmiz. Chunki ishlab chiqarish bu. Qachondan Moskvaga chiqamiz? Qachon tovarni sotib olamiz, tovar qo'yamiz? Xudo xolasa shu oyda oxiriga Moskvaga boramiz. Moskvaga boramiz. Men shu qarab turibman tovarini hozir 2000 tadan oshiqligi uchun tayyorlashga muddat kerak bo'lyapti. Ham o'zim ishim tashlab qo'ymagan holda, ham bu ishni qo'shimcha ishni o'zim qilayotganim uchun necha cho'ziladi vaqt, lekin tayyor bo'lishiga jo'natib, hamma klasterlarga jo'natib, сразу Moskvaga ketamiz. Xo'p. Abdufattoh aka, assalomu alaykum. Nima bo'lyapti bag'a? Sizda qanaqa bo'lyapti? Bu biznes klassda uncha odam o'qiy olmaydi aka. Assalomu alaykum. Sof akademiyani muxlislari, o'quvchilari hammaga assalomu alaykum yana bir bor. Mana shu to'g'risi bu Ozon kursiga men YouTube'da ko'rib qolib qiziqqandim. Bu narsaga qiziqish hayratim oshib ketganidan to'g'risi bir nima desa bo'ladi, qiziqib topib qidirib mana o'qidik. Xudo xolasa endi buni bag'i tovar olish, tovar sotish, bu narsalar biz uchun nima deydi, как o'yinchoqdan narsa edi, lekin bu o'ziga yarasha fishkalari ham bor ekan. Albatta buni kurs davomida o'qib shu narsalarni tushundik. Xudo xolasa endi buni bag'i biz Moskvaga borib, pul vlajit qilib, Ozonga tovarlarimiz joylashimiz kerak. Xudo xolasa, mana shu oyda oxiriga do'stim bilan plan qilib turibmiz. Shu ishni rivojlantirib, men shu Sof akademiyani bir qanday oila bo'lsa, shu oilasini a'zosi bo'lmoqchi. O'qishni bitirib ketganingizdan keyin bo'ldi emas. Qachon telefon qilib? 1 yil o'tibmi? 6 oy o'tibmi? Telefon qilsangiz, aka shunaqa, men o'qigan edim. Lekin o'sha paytda imkoniyatim bo'lmay, har kimni oilasida har xil vaziyatda kira olmaganman savdoga,
lekin tushuncham bor desiz, har qanaqasiga bemalol tushunchani beradi, takliflarini berishadi. Men bunga hali unaqa ish boshimga tushmasdan turib uverin deyman. Chunki bilaman, aniq ular yordamni hech qachon ayamaydi. Xudo xolasa biz bitta jamoa bo'lib, yangi kelayotganlarga agar imkoniyatimiz bo'lsa yordam qilib, bir-birimizni qo'llab-quvvatlab, shu o'zbek auditoriyasi zo'r bo'lsa biz har doim xursandmiz. Shu maqsad shu, menga g'oya keldi-da. Nimaga biz bitta oila bo'lamiz? Ham o'qib ketib, o'zini biznesi bilan ketib, u yoqqa bu yoqqa kimdir zo'r bo'lib ketadi. Kimdir sof akademiyadagi rahbarlardan ham balki qaysidir savdogar zo'r bo'lib ketgan. Zo'r bo'lib ketganlar bor aka. Bizni abrotimizdan ko'p savdo qilgan o'quvchilarimiz bor. O'sha mana ekranda mavjud ko'rmagan bo'lishi mumkin. Ko'pchilik webinarimizni o'zi kesib qo'ydik. Sof degan kanalimiz bor, ya'ni Sof Akademiya bor, Sof Seller bor. Sof degan kanalimizga kirib ko'rsangiz bo'ladi. O'quvchilarimiz bizdan ko'p abrot qilgan o'quvchilarimiz bor. Ikkitasini ko'rdim men, ashu o'zi borib ko'rsatdi, Muhammad Ali aka o'zi borib lichni ko'rsatdi. Hayron qoldim, abrotini ko'rib dedi. Uni men o'zim ko'rdim. Aytmoqchimanki, shu darajaga yetishga harakat qilishimiz kerak har birimiz. Keyin bitta jamoa bo'lib, hammaga yordam berib, bir-birimizga yordam berib qo'llab-quvvatlab, imkon darajasida. Sek menimcha bu savdo rizq Allohdan, harakat bizdan. Harakat to'xtatmish kerak. Samigalarni o'ylanib o'tirib, menda hozir imkoniyat, menda ham bo'lgan. Bir oy qolib ketdi, shu dard bilan qolib ketdi. Pulim yo'q degan narsa bilan qachon oldingi narsada telefon qilganman, patoyda sizga telefon qilganman aka, desam keyingi patoyda dedim. Keyingi patoy deganman, chunki o'sha paytda men o'yladimki, hozir sraz pulni berish kerak, shunaqa pulim qanday topaman degan tushunchalar. Keyingisida ham pulim unaqa yaxshi emas edi, lekin tavakkal. Shuni kirdim, icham achinmayman. Men hozir achinyapman, shu oldingi birinchi oyda kirmaganim uchun. Qanchadir 2 oy muddatlarimni yo'qotdim men o'g'lim. Yaxshi ham oldingi patoyda kirmaganingiz, mana ko'rishdik. Bilib o'qidik. Bu ikkalalar klassda o'qidik. Egizalan singari bo'lib qolishgan, to'g'risi men ham hayronman, bu ikkalalar bitta o'tirishadi-da, daje darsda ikkalalari chug'ur haliga tovarlarni analiz qilgan, bir-birlari bilan tortishgan tovarlar bo'yicha endi Xudo xolasa rezultatni ko'rsatmaguncha bu gaplar quruq bo'lib qoladi. Xudo xolasa biz sertifikatlarni topshiramiz, ya'ni akamizga Kikboyev Husanboy akamiz, aka bu Xudo xolasa bu eng oddiysi bo'lsin. Bu endi haliga nima deydi? Zo'r algan maqom emasdir, lekin bu ham bir e'tibor, bunga qarab ko'rganingizda bir motivatsiya bo'ladi. Men buni o'qidim, endi men buni tashab qo'ymasligim kerak degan narsa bo'ladi. Xudo xolasa bu eng pog'onasi bo'lsin, to'g'risi. Bu yog'iga aka qandaydir kamchiliklarimiz bo'lsa, qanaqadir bizga nisbatan takliflar bo'lsa, bemalol gapirishingiz mumkin. Biz to'g'ri qabul qilamiz qanaqadir kamchiliklarimizni, to'g'risi gap. Bu narsalarni kesib yo boshqa narsa qilinmaydi-da. I bu narsadan o'zimiz to'g'ri xulosa qilib, o'quvchilarga yanada qulaylikni yaratishga harakatida bo'lamiz. Mana shu jamoaga, kamerachi ukalarimizga, endi aka-ukadek bo'lib qoldik-da. Rahmat aytaman. O'zingizdagi bor bilimni bizga berdingiz, inshaalloh. Ishonchingizni oqlaymiz, harakat qilamiz. Akamizga sertifikatlarni beramiz. Bu eng pog'onasi eng past darajadagisi bo'lsin. Bundan ham hali yuqoridagi sertifikat, diplom. O'sha bu narsalar o'sha sizni nima deydi? Jonningizda hali nima deydi? Taxlanib yotsin, ko'p bo'lsin. Bundan ham ko'ra balarroq martabalar. Bu endi boshlanish aka. Buni oldingiz degani bu eng alginaqasi bo'yningizga yuk tushdi degani. Bu birinchi pog'onaga qadamni qo'ydi degan. Biz to'g'risi Sof Akademiyada o'qiganimizdan to'g'risi men xursandman. Sof Akademiyani mana shu barcha a'zolariga, ya'ni shu komandaning a'zolariga, kuratorimizga, hammasiga rahmat aytaman. Chunki bizga o'zida bor narsalarni maksimal darajada bilim berishdi. Men bundan xursandman. Sizlarga yana bir marta rahmat. Sof Akademiya jamoasi nomerali. Tantanali ravishda bitirib kechasi qilmadik. Nimaga? Biz Xudo xolosa rezultatga chiqqanlarimizda bu narsalarni qilamiz, to'g'risi. Moskvaga yo'l olamiz. Moskvaga o'zlariga o'zlar bloger bo'lib videolarni jo'natib turishadi. Biz chiqarishda davom etamiz. Sizlarga Moskvani bozorlarni mashlab zo'r qilib berishadi. O'g'anni Sof Akademiyani Moskvadagi a'zolari bilan Xudo xolosa davom ettiramiz.